Qadrli do'stlar, Farg'ona viloyati Uchko'prik tumaniga Sobirjon degan qishloqqa yetib keldik. Bu yerga kelishim sababi kotyolimizdan jalba tushdi. Kotyol ishlamayapti, isitmayapti degan jalba tushdi. Hozir yetib keldik. Hozir sizlar bilan o'sha xavfni bartaraf qilib, hozir kotyolni tekshiramiz sizlar bilan. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, kotyollar YouTube kanalimiz obunachilari. Biz bu yerga kelishim sababi shu xonadonga 300 kvadrat xonadonga oktyabr oyida kotyol beruvdik. Hozir mana bugun 11 mart jalba tushdi. Isitmayapti kotyol. Shunaqa ishlamayapti deb telefon qilishdi. Jalba tushdi, keldik. Hozir sizlar bilan kotyolni ko'ramiz. Ishlamayotgan bo'lsa, rostdan ishlamayotgan bo'lsa, isitmayotgan bo'lsa pulini berib qaytib olib ketamiz. Agar o'zlarida xatolik bo'lsa, bartaraf qilamiz hozir. Videoni kuzatishda davom eting. Agar biz prav bo'lsak, like bosishni unutmang. Kanalimizga mehmonlar, albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. 30 kvadratli kotyol berganmiz. Kuz oktyabr oyida zakrytiy sistema 1,5 dalvino rabochiy 30 kvadratli kotyolimiz. Orqa teplan menligi ishlatilgandan beri umuman mashit ochilmagan mana. Hozir olib kelib ochdik. Mana pasi achiska joyi ham umuman ochilmagan. 4 oy 5 oydan beri polni kotyol dimaxot kondensat bergan, siklovatli bilan o'ralmagan. Bu kondensat ichiga kelib ko'mir yonavergan ba'da. Mana suvdan oqyapti mana. Mana e'tibor beringlar. Ko'mir yongan. Polni kuli kondensat bilan berib, orqa teplan menligi to'lib qolgan mana. Kotyol ishlamagan. Shu kotyolimiz ventilyator havo berish hisobiga kislorod berib kotyol ichiga. Mashina bo'lib teplan menlikdan chiqib ketadi. Keyin dimoxoddan chiqib ketishi kerak. Dimoxod tepa tomonidan tozalangan. Dimoxodni nagirlari mashitga bo'lib havo o'tmay qolgan kotyolda. Isitmay qo'ygan. Hozir mana dimoxodni chiqaryapmiz tepadan. Chiqdimi aka? Shu dimoxod tepagacha kondensat bergan. Bu kotyolni tozalab, hamma yo'g'iga e'tibor berib tursalar, ishlayveradi. Bu teplan menligi bekorga qilinmagan. Shu tozalash uchun qilingan mashi. Hozir tozalab qo'yamiz. Ko'taring dimoxodni. Ko'tara olmayapsizmi? Ha? Dimoxodni oldik. Ko'taring, ko'taring yana. To'xta, mana qilib, mana qilib qo'yaylik bo'lsa. Mana dimoxodni oldik. Bo'ldi. Bo'ldi. Ushlab turishni yo'q. Mana bu to'lganini qaranglar, qadrli do'stlar. Kotyol vo'shim havo o'tkazmaganda tepaga mana. Mu nagirda qaranglar. Tepadan turib tozalashavergan. Tepa mekka kelib qolgan. Aka nima? Ana shlaglar. Mana o'zlaring ko'zlaring bilan ko'ringlar. Ha, shu to'lyapti ekanda. Bobirjon, uchamchasini bunday shu o'zlaring bilan bitta-bitta tushirib yuborsang, pastdan suv nima qilaverasan? Mana aziz obunachilar, hammalaringga dars bo'lsin. Kotyol dimoxodini tozalash mana. Shunaqa bo'ladi tozalash. Uni ichida ham bo'lsa kerak, azbest ichida ham, aka. Mana azbest ichida ham bor. Endalaga kechagini mana ko'rasanmi? Hozir ko'raman. Ha, to'g'ri. Atxor bo'lib ketdi. Pastdan pastmi? Ha, bor, qo'l yetgan yergacha men tozalab turib qoldim. Ana aziz obunachilar, dimoxoddan shuncha shlag chiqdi. Bu qorasi kechagi bu. Kecha chiqqan emas. Qaysi? Bu kecha chiqqan. Dimoxod to'lib qolgan ekanda mana. Kotyolimizni yoqdik. Gradusimiz 20 gradusga yaqin.
Hami yok, Xudo xolasa. Yaxshi, Timaxutni ham ko'rsatamiz. Timaxutni tozaladik, mana tutun chiqyapti. Mana. Bizi mana endi qizdirib ketamiz mana. Hozir yoqdi mana. 60 gradusga qo'ydik. Katolumuzu yaptık. Bu olana. Ha, bu olana. Her gün de çünkü her türlü sınırla balık yaptı. Çıktı bana. Biz cepçe kanisatla balıkta şaşla tutuyor. Bu tutaşı itibar vermeydi. Bana da bu tip adacı 60, yani 60 gradüske çıktı. İşledim belki. Şu sıca kıyılarışta şu işleme yaptılar. Baya 60 yapılgamız. Dalyada burada yarımdan okuttu. O zübler için yan sevgi uçaklarımız. Sistemi Adna Turbali Leningradski. Bitta oldin tentkam moslashgan ekan. Bitta palatchi berib, Leningradski Adna Turbali bitta apparatni qaytib oladi. Bakimiz nechib ko'rinmayapti. Mana chip troli Xudo xolasa qancha bo'ldi aka yoqqanimizga? 20 ming bo'lib qoldi. 70 ga ham chiqyapti mana. Zalga tushgan xonadonlar. Qadrli dostlar, hamma ishda ham jalba bo'larganda mana jalbani bartaraf qildik. Xohlasa ishlashi yaxshi. Pirometrimizdan olib kelmayapmiz. Uncha ko'rardik. Yetimcha qarab ketyapti. Mana katolimiz o'shdi mana. 60 ga qo'yilgan, mana tochka 60 ga borib, o'zi avtomatikka o'shdi. Endi o'zingizlar uchun ham ko'rsatamiz. Xonadon yangi tushgan. Mana tepa ikkinchi etajlar endi sistema bo'ladi. Mana. 2 qavatli xonadon. Ux. Mana yangi tushgan xonadon. Qavatli endi ta'mirlash ishlari ketyapti. Lisnitsa bo'ladi. Zo'ru aka xonadon. Birinchi uyda birinchi qavatiga shunaqa radiatorlar qo'yilgan. Pirometrimiz olib kelmayapmiz, o'lchab ko'ramiz. Qo'li kuydiryaptimi aka? Ha, xo'p, ushlab bo'lmaydi-na. Qachon oktyabr oyida olib kelyapsiz katta yo'lda? Şu iki gün bo'pti. İşlarim qolganiga telefon qilish oldi, yetib keldim mana. Yaxshimi aka? Xudo xolasi. Rahmat, sog' bo'ling. Bartaraf qildik. Yo'q, yo'q. Rahmat aka. Asi qo'l kuydiryapti nihoyatda. Bu Rasxod aka ko'mir katyolni qachon qaysi vaqt yoqyapsiz? Kechqurun bir kod solamiz, ertalabga cho'qtirgan bo'ladi-da, 3000 dan. Kechqurun shomda 5 ta, 6 da yoqasiz-da. Necha kilo bir qopingiz? 30 kilo. 30 kilo ko'mir mana shu xonadonga, tepalaganda bular chamanda 150 kvadrat xonadonga 12 soat, 14 soat yoqadi, yonyapti. Gaplarni kelishdan oldin sizga o'rgatganimiz yo'q. Hayda. Qo'yda qiydan yoqamiz hali. Qo'y go'ngidan tappi deysiz, shundan yoqishyapti. Ekin qilish maqsadi u ham kunduzi ham uncha sovuq bo'lmaydi. Xullas, ekan hamshi tomonidan gapini yaxshimi aka? Yaxshi zo'r. Ekan hamshinimi qo'ygan katta yo'llardan ko'ra? Ekan hamshini isitishi zo'r. Mazza qilib oldin kechqurunlari ustimiz ochilib qolsa sovuq chiqardi, hozir bemalol bitta ko'ylakda yurilaveradi. Gap yo'q aka. Shu 2 kun bo'lgan ekan, ishlamay qolgan ekan. Hozir video boshida ko'rsatdi, shu dimaxutni qilib qo'ygan ekan.
Shuning uchun qat yo'l ishlamayotgan ekan, isitmayapti, shunaqa ishlamayapti deyishdi. Yetib keldik, hamma yo'lni to'g'rilab berdik. Videolarimiz, qat yo'llarimiz yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmang. Kanalimizga mehmonlar, albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying.